15 mingdan 28 kunlik. Bu kutgan ekan bu. Nechi pul ekan kutgan? 60 mingdan. Indikchilar. To'g'ri, nechi puldan ekan? 40 mingdan tug'atgan bular. Mana 17 mingdan. Oq tog'mi? 17 ming. Bunisi 15 ming. Mana bunisimi? Ayqirga aylantirib ketayin aka. Ha, shuni ketadi. Ha. Shuni ketib. Nechi pul ekan bu? Hayotga demayapman. G'ozmi? Nechi puldan? Yo'q. Inkubatorga 100 ta 200 mingdan. berganman deyapti bo'lmadi. So'ydi oxiri. O'rtada chiqadi yo'q. Aytish 200 ming, ha? Juda juda deyapti. Bam endi yutganmi? Ha, endi Nechi pulda bu? Nechi Nechi pul? 170 ming. 170. Buchi mana bu sarkam nimasi? 130 mingdan. 130 mingdan? Yo, bitta emas, bitta. Bular 200 dan. Kam bu. Bu xo'rozlar qanchadan ekan? Musa bo'ladigan ko'ramiz ketamiz hozir. Musa bo'ladigan 90 ming. ko'ramiz ketamiz. Olib ketdi. Bu jo'jalar qanchadan ekan jo'jalar? 3 mingdan xo'rozchalar. Var xo'rozcha. Shuni chiqarman. Ichi ham yotib kirib. Mana. Bu nechi pul ekan jo'jalar? 60 ta, 60. 60 ta? Xo'rozmi nima bular? Qora shahzoda emasmi? Qora shahzoda. O'sha? Ha, 60 ming. Bular bir oylikmi? Bir oylik. Bir oylik. Buchi bu ham shundan, ha? Buni parodasi otasi onasi. Ha, bu yoqda shuni. Tovuq ham bu. Nechi pulda Qora shahzodam bu ham? Nechi pul tovug'i? Bir xo'rozchi? 160 ming. Ha, mana bu yoqqa ekanda. Xo'roz nechi pul ekan? 500 deyapman aka. Ha? 500. Tovuqlarchi? 300. Mana boshqa ekan, ha? O, mramor. U nechi pul bu? Tovuq, xo'roz nechi pul bu? Bu xo'roz? 100 dollar. 100 dollar. Ha, katta ekan. Jo'jalar Qora shahzodan aka? 30 mingdan. Qorasi. To'g'ri. Qorasi. Mana 500 mingga mana bu. Bu jo'ja qancha mana bular? 40 ming, mana bu 3 kunlik 30 mingdan, ha, Qora shahzoda. Nima qilyapsiz? Video ko'ryapsiz. Ha, deyman. Ha? Bu nechi pul ekan xo'rozchalar? 25 dan. Biri ana emasmi bu? Gallanmi? Nima deydi? Oddiy. Bu xo'rozchalar qanchadan ekan? 130, 120, 150. 120, 130, 150. Tovuqlarchi? To'g'ri 60 ming. 60 ming? Tug'atganmi bular? Tuxum kirgan. 60 ming. 130 ming bering buni. Bu nechi pul ekan o'rdacha? Bunisicha endi yutgan bu? Xo'roz ham bu. Bular nechi pul ekan jo'jalar? To'qa jo'jalar nechi pul? To'qa jo'jalar nechi puldan ekan? 2,5 ming so'm bor xo'rozchalar. Bu qancha ekan jo'jalar? Broiler ham bu? Qancha? 25 dedingizmi? 25 ming, ha? Bu jo'jalar? 1,5 ming. Bu o'rdacha ha bular? G'oz qancha? 60 ming beramiz. 60 ming berasiz. Bu o'rdacha, ha? Aka o'rdachachi? O'rdacha nechi pul? Berasiz, 14 dan berasiz. Ikkita giramiz. Aka, 15 dan sotamiz. O'rdachalar nechi pul ekan o'rdachalar? O'rdachalar 10 mingdan qilib beramiz oxiri. 10 mingdan. Kurkachi? Kurka ikkovi 160. Qancha? 80 mingdan. Menda qimmat. Ha, bularchi? Bular 60 dan qilib beramiz. Ha, men kurka ham bular. Ha, kurka kichkina. Maydachasi. Buchi mana bu, qarshasidan bu. Qarshasidan nechi pul yapsan? 16 ming, 15 dan qilib beramiz. Vay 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 vay. Nechi pul ekan bu indutkalar? 230 dan. Bir tovuq, bir xo'rozmi? Ikki ham xo'rozmi? Bu yaponcha mana bu? Nechi pul bular? 100 mingdan. Bularchi mana? Tovuqcha bor, 100 ming so'm. Birama. Mana 50 mingdan. Yashti bozor. Mana bular so'zabdi juda. Quyonchalar 50 dan. So'zabdilar, suv ichiringlar bu. Suv ichiringlar, so'zabdilar. Ha, suv ichirmaymiz. Ha? Suv bo'lmaydi. Nima? Qaysi kanal? Xo'rozlar. 150 dan. 150 dan? Burama bular ham. Uchovi xo'rozdan buni. Ikkita bo'lsa yaxshisida topishimiz kerak. Quyonchalar qanchadan ekan quyonlar? Quyonchalar 50 mingdan ekan. 50 ming. Bularchi maydalari? Bu maydachalar 35 ming. O'rdachalar. Indutkachalar ular aka. Indutga nechi puldan? Indutkalarning narxi Qanchadan? 30 mingdan qilib beraman aka. 30 ming. Kurkachi bu ona ko'rka? Kurka bala malasi bilan 500 minggacha berib yuboraman. Ha, balalar nechta balasi? 13 ta? Bu o'rdaklarchi, o'rdak ham bu? G'oz ha? Ikkovi 500 ming bo'lsa sotiladi. 200 yildan bo'lsa, ha? Maxsidan sotiladi aka. Maxsidan sotiladi. Bo'ldi. Bo'ldi. Nechi pul ekan quyonchalar? Sizdanmi? Bu ona balam, ona balam bular. Onasi 120 ming. Kattasi, ha? Ona qo'yadi. Bo'g'oz. Bo'g'ozmi? Ha, shu yaqin tug'adi. Nechi pul ekan bu xo'rozlar? 150. Kurkalarchi? 250. Buchi tovuq, sizlarmi? 200 ming so'm. Nechi pul ekan quyonchalar? Quyon, katta quyonchalar nechi pul? 150 ga 100. Ha, oqi 100, bunisi 150 erkak, ha bu. Bularchi maydalari? Bular 35 ming. 35 ming. Qochib ketdi ikkitasi. Ha, u bir-birini qo'y. Qaytar, qaytar. No, devonaga ular. Nimada, nimaga nima qilaydi ish tegishib. Vilkanga o'xshagan, ha? Vilkanmi o'zi? Ha, quloqlari shalmoqlab bo'ladi. Nechi puldi bu? Jupimi yo bir donasimi? Donasi 300 dan. Bunisichi? Ha, buni o'zi 300 ming da, vilkan da. Nechi pul ekan bu aka? 400 ming. Bu tovuqlarchi? 250 dan. Jan nechi pul bu xo'rozlar? Ha. Bunisichi? 400. Katta ekan. Nechi pul ekan bu xo'rozlar? 150 pul deyapman. 150 mingdan kam bu. Ichkariga tushgan yo'qmi o'zi? Hammasi ichkarida. Mana qaldiragi emasmi?